Kim ilm izlab yo'lga tushsa, shu sababli Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi degan nabaviy hadis Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning hayotida ko'p marta o'z isbotini topdi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari vatanni tark etib, muborak zamin Saudiya Arabistonining Makka shahriga yetib kelgan ilk damlarda Saudiyada istiqomat qilayotgan vatandoshlar birinchilardan bo'lib yordam qo'lini cho'zdilar. Ayniqsa, vatandoshimiz Kamol Sirojiddin Marg'iloniyning yordamlari, mehmon do'stligi alohida e'tirofga sazovordir. Ko'p o'tmay Shayx Muhammad Sodiq hazratlari Makka shahridagi Islom olami robitasi tashkilotiga sobiq ittifoq davlatlarining vakili sifatida maslahatchi etib ishga qabul qilinadi. Hazratni hijratdagi hayotlari oilalari bilan bog'liq. U kishini ijodlariga, ana shu hijratda xotirjam hayot kechirishlariga oilalarini birga bo'lganligi asosiy sabablardan biri hisoblanadi. Oilamizda ham onamiz, hoji onamiz boshchiliklarida Hazratni ijodlari uchun, Hazratni ilmiy ishlar uchun sharoit yaratishga harakat qilingan. Albatta, onamiz bu narsaga alohida e'tibor berganlar. Sababi onamizni onalari buvimiz Ismoil Maxtumdek o'sha paytni ko'zga ko'ringan ulamolardan birini xizmatlarida qoyim bo'lganlar. Onamiz ham ana shu muhitda katta bo'lganlar. Shuning uchun ularning hissalari hazratni ya'ni ilmiy faoliyatlarda o'qishga sharoit yaratishda xizmatlari katta deb o'ylayman. Vatan sog'inchi ham, yaqinlar firoqi ham ulug' olimni ilm ma'rifatdan, ijoddan bir lahza bo'lsin chalg'itmadi. Yetuk olim yana o'zining hayot manhajiga aylangan ishi, ilmiy ijodga sho'ng'idi. Vatanda boshlab qo'yilgan buyuk asar, Tafsir Hilolning ta'lifi, Allohning inoyati ila Tabarruk zaminda, ikki haram yurtida davom etdi. Tafsiri Hilolni yozilish jarayoni Saudiyada kechganligi ko'pchilikka ma'lum. Albatta, shunday muqaddas yerlarda Haram Sharif, Haram Makkiyni jivorida yozilishi tafsirdagi ana shu hozirgi kundagi o'quvchilarimizga yetib kelgan ruhiyatga asos bo'lgan narsa hisoblanadi. Tafsiri Hilol yozish paytida ham qattiq tartibga rioya qilganlar. Shuning kunlari daqiqalar sifatida ham tartibga solingan. Bo'lgan kunlarini o'sha namozdan oldin boshlaganlar. Ertalabda baraka bo'ladigan paytda asosiy ishni qilganlar. Faqat tafsir uchun ajralib chiqib yozgan paytlarini olgan bo'lsa, 2 yilga yaqin muddatda yozib bitirganlar. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf dunyodagi taniqli musulmon ulamolari, davlat va jamoat arboblari bilan yaqin do'stona aloqada bo'lgan. Ular bilan birgalikda ko'plab ilmiy anjumanlarda, ijtimoiy va siyosiy jabhalarda yelkama-yelka turib ishtirok etdi. Ayniqsa, musulmon mamlakatlardagi keskinliklar, notinchliklarning barham topishida katta hissa qo'shdi. Shayx hazratlari siyosiy arboblar bilan juda yaxshi munosabatda bo'lgan. Biz ko'pgina davlatlarda umumjahon islom da'vati mavzusida biror anjuman yoki yig'ilish o'tkazsak, bu tadbirlarning ochilish marosimiga o'sha davlatning rahbarlari ham tashrif buyurishar edi. Anjuman tugagach, bu oliy martabali mehmonlarning dinidan qat'iy nazar, ular bilan uchrashar edik. Suhbat asosan musulmonlarga oid masalalar mavzusida borardi. Shayx hazratlari ana shunday uchrashuvlarda davlat rahbarlariga musulmonlarning muammolarini batafsil bayon qila oladigan juda yaxshi notiqlardan biri edi. Xususan Liviyada bo'lib o'tgan qator anjumanlarda marhum prezident Muammar Qaddafi ham albatta qatnashar va shayx hazratlari bilan ham suhbat bo'lar edi. Liviya jamohiriyasining rahbari, davlat va jamoat arbobi Muammar Qaddafi Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni yaxshi tanir. Uni yetuk olim sifatida, din arbobi sifatida nihoyatda hurmat qilar edi. Muammar Qaddafi
Türkiye Cumhuriyeti'nin rehberi, aşı vakti Necmeddin Erbakan diyen zat bölgenler. Anaşılar bilen Şeyh Hazretini alakaları, münasebetleri cüda çıraylı, Müslümancılık noktayı nazarından bölgen deyip hesaplayım. Ben özüm şahit bölgen, Kazafi bilen bölgelikte bir Afrika devlette 2,5 milyon adamdı kelime eğitip Şeyh Hazretleri Müslüman kılgenler. Saudiya davlatini xususan ajnabiy bo'lgan odamlar uchun o'quv yurtlariga qabul qilish shart-sharoitlari qiyin bo'lganligidan, undan tashqari hazratni o'zlarini ilmiy faoliyatlari uchun ham Saudiya unchalik qulay bo'lmaganligi sababli butun dunyo islomga da'vat jamiyatidagi hamkasablari bilan maslahat qilgan holatda bizni Liviyaga o'qishga joylash uchun birgalikda olib bordilar. Shu jarayonda Liviyaning boshlig'i Muammar Qaddafi tarafidan hazratga ana shu Liviya davlatida turib o'z faoliyatlarini davom ettirishga taklif bo'lganligi yuzasidan hazrat biz bilan birgalikda Liviyada qoldilar. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf xalqimizning eng sevimli kitoblaridan biri bo'lmoq Hadis va hayot turkumining yozilish tarixini shunday eslaydi. Kamina xodimingiz tafsiri Hilolni siz muhtaramlarning oliy maqom e'tiboringizga taqdim qilganimdan keyin hadis ilmida ham xuddi shunga o'xshash bir asar ta'lif etish niyatida Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holda bu og'ir va sharafli ishga qo'l urdim. Albatta, avval ustozlarim, muhaddis birodarlarim bilan maslahat qildim. Duogo'ylarning duolarini oldim va eng muhimi, qayta-qayta payg'ambarimiz alayhissalom ziyoratlariga borib, Madinai Munavvarada u zotning jivorlarida bo'lib, istixora qilib, bashorat olganimdan keyingina bu o'ta mas'uliyatli ishni boshlashga jur'at etdim. Hadis va hayotni yozish jarayonida uning ko'pchilik tushunadigan sodda tilda bo'lishiga alohida e'tibor berildi. Qolaversa, bu kitoblar yurtimizda asrlar osha musulmonlarning yagona va doimiy fiqhiy mazhabi bo'lmuş Hanafi mazhabida bo'lishi e'tiborimizda turdi. Shunday qilib, Allohning marhamati, ustozlarning duo va maslahatlari bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislari silsilasi bitila boshlanadi. Hadis va hayot turkumi dinimiz ahkomlari, hadis shariflarga kundalik hayotda amal qilishni o'rgatuvchi, sodda va ravon tilda bayon etilgan durdona asar sifatida o'zbek diniy adabiyoti tarixiga zarhal harflar bilan yozilib qoldi. Тогда в Ливии была организация. У пайтта шайх хазратлары Ливиядаги исламий ташкилатта ишлардилар. Бу ташкилат бошқа мамлакатлардаги мусулмонларга ёрдам кўрсатиш билан шуғулланар эди. Узот бизни ушбу ташкилотнинг анжуманларидан бирига таклиф қилдилар. Биз Африкадаги Чад давлатига бордик. Liviya rahbari Muammar Qaddafi o'sha davlatda bir masjid qurdirgan ekanlar. Bu masjid mamlakatdagi eng katta bino ekan. Men bu yurtdagi odamlarning turmush tarzini ko'rib, shayx hazratlariga taqsir, bizga hech narsa kerak emas ekan. Nima bo'lsa, mana shularga bering, ularga yordam bering dedim. O'shanda hazrat kulib, ularga ham yordam beryapmiz, sizlarga ham yordam beramiz degan edilar. U zot ana shunday inson edilar. Он такой человек был. Когда одна конференция работодателей ислами Мен Маккага Робитаның анжуманыга келгенимде, у киши белән мехманханада көрештем. У киши күлеп, кандай кылып аһалысының диярли 100% буддавилар булган мамлекетте исламны ривожлантырмакчысыз дидләр. Сиздек устазлар динне кандай тиклаш хакыда менгә маслахат бериңләр дидем. Аллаһ Тааланың инояты белән Моғулстанда тиклана башлады. Biz Mo'g'ulistondan 10 mingta yigitni til va ilm o'rganish uchun o'qishga yubordik.
40'tan ortiq masjid qurdik. Dastlab Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan bu tiklanish bugun ham davom etmoqda. U kishi Rossiya rahbariyati bilan musulmonlarning ahvolini yaxshilash uchun aloqalar o'rnatardi. Ushbu aloqa Dog'istondagi va Chechenistondagi va Rossiyaning boshqa musulmon mintaqalaridagi muammolarni hal qilishda juda katta foyda bergan. O'tgan asrning 90-yillari o'rtalarida Chechenistonda mojaro boshlanib, qonli urushlarga aylanib ketdi. Rossiya bilan Checheniston o'rtasida tinimsiz janglar bo'ldi. Urush natijasida tinch aholining hayoti izdan chiqdi. Butun mamlakat vayronaga aylandi. Xalq orasida norozilik kayfiyati kuchaydi. Ahmad Hoji meni izlab topishga harakat qilayotganligini eshitdim. Haj marosimida Alloh taolo bizga uchrashishni nasib qildi. Suhbat boshlandi. Shunda Ahmad Hoji ustoz menga yordamingiz kerak. O'zingizga ma'lum urush ketyapti. Lekin men ana shu urush davomida musulmonchilik da'vo qilinayotgan bo'lsa ham, juda ko'p narsalarda shariatga xilof, islomga nomus or keltiradigan ishlar bo'layotganidan nihoyatda bezovtaman. O'zimizni odamlarga ta'siri bo'lmayapti tushuntirishni. Islomga qarshi kuchlar tashviqot ishlarini olib borib, musulmonlar vahshiy bo'ladi. Ko'rgan odamini o'ldiradi degan holatlar chiqishini sababchisi bo'lishyapti. Men qarshi turib ularga aytdim, qandoq qilib biz hali islomni o'rganmay turib shariatni tatbiq qilishimiz mumkin. Shariatda bir odamni haqida hukm chiqarish uchun shariatni yaxshi biladigan qozilar bo'lishi kerak. Bu qozilar shariat asosida ish ko'rishi kerak. Hozirda bizga bunga umuman imkon yo'q desam, ular qayerdandir bir binoni topib, atrofdan yosh bolachalarni olib kelib, 6 oy o'qitib, qozi deb chiqarib, mahkama tuzib, qozilik qilishga ruxsat beryapti. Holbuki o'sha bolalarni o'zlari namozni tuzukroq o'qishini yo'lga qo'ya olmaydigan odamlar. Agar siz menga yordam bersangiz, mana shu yerda o'shalarga gapi o'tadigan odamlar, bu holatni tuzatishga yordam berishi mumkin bo'lgan odamlarga aytsak, ular bu narsalarni demak o'zini odamlarga tushuntirsa, o'sha yerdagilarga ta'sirini o'tkazsa degan taklifni qildi. Muhammad Sodiq hazratlar bilan ilk bor u kishi inauguratsiyaga tashrif buyurganlarda uchrashib suhbatlashganman. O'shanda Ahmad Hoji, eng qiyin paytda men Checheniston Respublikasi diniy idorasini boshqarganman. Bugun Chechenistonga katta fitna kirib keldi. Men xalqimning ikkinchi marta behuda jabr ko'rishini istamayman. Shuning uchun qiladigan har bir ishimni, aytadigan har bir so'zimni ustozim Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf bilan bamaslahat qilyapman degan edi. Shayx hazratlari Ahmad Hoji Qodirovga Qur'on va hadis asosida to'g'ri yo'lni ko'rsatdilar. Shayx hazratlari bilan Rossiyadagi va O'rta Osiyodagi barcha olimlarni yig'ib Qaddofiy bilan uchrashib, o'zaro suhbat uyushtirishga kelishib oldik. Bu Moskvaning o'zida katta majlislar zalida bo'lgan edi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning o'zlari suhbat uyushtirishda va insonlar bilan tanishtirishda majlisdagi asosiy tashkilotchilardan edi. O'shanda Alloh rahmatiga olsin Qaddofiy bilan o'tirib musulmonlar ahvoli haqida suhbatlashdi. Как однажды ливийский Bir kuni Liviya rahbari marhum Muammar Qazzofiy yurtimizga tashrif buyurganlarida Moskvada u kishi bilan musulmon din peshvolari bilan uchrashuv tashkil qildik. Muammar Qazzofiy o'sha uchrashuvda nutq so'zlab shunday degandilar: "Siz chechenlar bir narsani tushuninglar. Siz saudiyaliklarga ham, amirliklarga ham, liviyaliklarga ham, boshqalarga ham kerak emassiz. Siz Rossiyaga keraksiz. Rossiya sizga kerak."
Çünkü siz kam sonli millatsiz. Hiç kimge kerak emassiz. Hiç narsaga erisha olmaysiz. Faqat katta mamlakat bilan birgagina muvaffaqiyatga erisha olasiz. Siz mana shuni yaxshi tushunib olishingiz kerak. Ishonchim komilki, bu Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining so'zlari edi. Я уверен, эти слова были Шейха Мухаммад Садыка Мухаммад Юсуфа. Если ты действительно хочешь, agar rostdan ham Alloh yo'lida jihad qilmoqchi bo'lsang, dedilar Muhammad Sodiq hazratlari Shayx Ahmad hojiga, xalqingni xalqaro ekstremist va terrorchilardan qutqargin. Xalqingni saqlab qolsang, diningni saqlab qolgan bo'lasan. Значение Мухаммад Чеченистонning bugungi holatga kelishida Muhammad Sodiq hazratning xizmati juda katta bo'ldi. Buni Ramazon Ahmadovich ham ko'p ta'kidlaydi. Uzot Ahmad hojiga islomiy ilmlar asosida haq yo'lni ko'rsatib bergan yo'lboshchi bo'ldilar. Потому что Ахмад хаджи с ним советовался. Saudiyali vaqtimizda Hazrat ota-onalari bilan yani yangi hijratga chiqilgan payt bo'lgan, aloqalari doimiy aloqa qilib turganlar. Fursatdan foydalanib, hoji dadani ham, hoji onani ham Saudiyaga kelishlariga sharoit yaratganlar. Hoji dadani Alloh rahmat qilsin, o'zi odatlari bo'lardi. Har haj mavsumida imkon darajasida haj qilishga harakat qilardilar. Otalarini iloji boricha bir xizmatlarini qilib duolarini olishga harakat qilganlar. Ana shu harakatlarni natijasi o'laroq Allohning fazli ila ko'pchilik musulmonlarga orzu bo'lgan Allohning sanoqli odamlariga muyassar bo'ladigan bir xizmatni qilganlar. Baytulloh Alloh taoloning uyiga uni ichiga kirishga, o'zini otalarini olib kirishga musharraf bo'lganlar. Musofirlikda onasini bir dam unutmagan farzandning yuragi negadir hadeb bezovta bo'lar. Volidasi tinmay xayolidan o'taverar edi. Yaqinlardan onam yaxshimilar degan so'roviga sog' salomat yuribdilar degan javob eshitdi. Ammo baribir ko'ngli g'ash bo'laverdi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning tashvishli so'rovlaridan keyin ukasi volidai mehribonining bir necha kun avval vafot etganini aytadi. Onajonim, volidai mehribonim, siz azizamning doril fanodan dorul baqoga rihlat qilganingiz xabari yetganidan bir necha kun o'tib, Baytulloh jivorida turib siz haqingizda bir narsa yozishni niyat qilgan edim. So'z topsam, jumla topa olmayman. Jumla topsam, yig'imni bosa olmayman. Chunki men oddiy narsa emas. Volidai mehribonim haqida xotira yozmoqchi edim. Sizning meni sog'inganlaringizni yozmoqchi edim. Bemorligingizda sizni borib ko'ra olmaganlarimni yozmoqchi edim. Vafotingizdan oldin sizning bir og'iz so'zingizni eshita olmay qolganimni eslab yozmoqchi edim. Vafotingizdan oldin sizga bir og'iz alvido onajonim deya olmaganimni eslab yozmoqchi edim. Hijriy 1419 sananing 9 Muharram kuni edi. Shom namozidan keyin yana Baytullohni sizning nomingizdan qayta-qayta tavof qildim. So'ng Hijri Ismoilda 2 rakat namoz o'qidim. Bu yer ham Ka'bai Muazzamaning ichi hisoblanadi. Bo'sh joy topib, Ka'bai Muazzamaning devorini quchdim. Odatdagidek, dimog'imga Ka'ba poshning xushbo'y hidi urildi. Ammo qiladigan duoim odatdagidek bo'lmadi. Balki Yo Robbim, ey Parvardigoru olam, ey G'afuru Rahim zot, onajonimni mag'firat qilgin. Volidai mehribonimni rahmat aylagin, deb duo qila boshladim.
Şu payt içimden şunday bir yığı keldi ki, onu vasf kılışke söz aciz. Huddi, sizning firog'ingiz dardini to'kib soladigan makonni endi topgandek edim. Men Allohning baytini quchoqlagan holimda siz azizamga rahmat so'rab yolvorar edim. Shu bilan birga yuzimni bosib turganim Baytullohning devorini xuddi sizning tizzangiz, xushbo'y Ka'ba poshni esa xuddi sizning yumshoq ko'ylagingizdek his qilar edim. Xuddi bir onning o'zida ham Baytullohni, ham onajonimni quchib, yuzimni surtib, ham yolvorib, ham erkalanayotgandek edim. Onajonim, volidayi mehribonim, Alloh taolo sizni rahmat aylasin. Qabringizni pur nur aylasin. Yotgan joyingizni jannat aylasin. O'shal joyda sizni anbiyolar, shuhadolar, avliyolar va siddiqlarga hamroh aylasin. Amin. Bir 1998 yil yozida Hazrat qo'ng'iroq qilib qoldilar. Shu nimada Liviyada bir payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning mavludlariga bag'ishlangan bir katta tantanali tadbir bo'lyapti, konferensiya, xalqaro konferensiya. Shunga qatnasha olasizlarmi? Deb O'zbekistonga bir 3-4 kishiga taklifnoma jo'natdilar. Liviyaning poytaxti Tarablus shahriga kirib bordik. 2 yarim soat o'sha yerda Hazrat bilan suhbat qurdik. Hazrat endi butun muhojiratdan keyin muhojiratga kelishlardan oldingi bu yerdagi holatlarni, nimalarni hammasini so'rab surishtirdilar. Din ishlari nima bo'lyapti? Masjidlarni ochilganda davom etyaptimi faoliyati? Kitoblar nashr qilinyaptimi? Musulmonlarning holati qanday? Hamma shu islommi, musulmonni hayotiga bog'liq hamma narsani shunaqa qiziqish bilan so'rab surishtirdilarki, ko'p nimalarda o'zim ham javob topolmay dovdirab qoldim. Demak, Hazrat olis yurtlarda, o'zga yurtlarda yursalar ham vatandan nima yuraklarini uzolmagan ekanlar. Vatandagi musulmonlarni muammosi bilan, tashvishi bilan yashayotgan ekanlar. Shunda to'la ishonch hosil qildim shu narsaga. Kendi milletini o'z millatini, vatanini nihoyatda sevardilar. Tabiiyki bu zot o'z dunyo qarashiga ega shaxs edilar, lekin hech qachon O'zbekistonning zarariga ishlamadilar. Siyosiy ixtiloflarni chuqurlashtirmadilar. Albatta, farqli mavqiflari bor edi, lekin hech qachon siyosiy qarama-qarshilikni kattalashtirib, o'z yurtiga qarshi chiqmadi. Hawla hubul awtan. Shayx hazratlaridagi vatan sevgisi haqida aytmoqchi edim. U kishi ona yurti, vatani O'zbekiston haqida ko'p o'ylar, doim uning tashvishi bilan yurar, vatanini nihoyatda sog'inar, unga qaytish haqida tinmay o'ylar edi. U yerdagi musulmonlarni qanday qilib har xil yot g'oyalardan himoya qilish tashvishi bilan yashardi. Biz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga Rossiyaga kelib, umumrossiya muftiyatiga rahbar bo'lishlarini iltimos qildik. Biz muftiylar o'rtasida so'rov o'tkazib, siz o'zingiz muftiylik lavozimidan voz kechib, muftiylikka shayx hazratlarining nomzodini qo'yishni va u kishiga bay'at qilishga tayyormisiz degan savolni berib ko'rdik. Juda ko'pchilik rozi bo'lgan edi, lekin afsuski u kishi rozi bo'lmadilar. Sababini bilmadim, har qalay vatan sog'inchi bo'lsa kerak. Sizlar diniy hayotingizni mustaqil ravishda yo'lga solishni o'rganishingiz, o'z orangizdan munosib rahbarlarni tarbiyalab yetishtirishingiz kerak, dedilar. Bu safar Libiya deydik, shu muftiy hazratni bilan birga edik, u kishi Libiyada muhojir edilar. Islom Karimov, Xudo rahmat qilsin, da'vat qildilar. Keling bir gaplashaylik. Juda yaxshi qabul qilishdi aeroportda. Bir 3 soat Islom Karimov bilan gaplashdik. Suhbatning oxirida aytdilarki, do'stingiz, og'ayningizga ayting, kelsinlar, hech gap bo'lmaydi. Men aytdim, Islom aka, har holda ko'p gaplar bo'lgan. Televizor orqali qancha tuhmatu bo'htonu ularning sha'niga munosib bo'lmagan so'zlar aytilgan. Ke mana tekshirdik. O kişi aybi yok, o gaplar hamasi tuhmat eken, biz hamasini tekşirdik. Ben siz gapini etin mi, hatma op kelemem. Kuldi, kuldi kolumni uçlap. Mevdum yok, to bu gap, yani bu kat'i garanti bu musa, kelişleri düşvor buladı.
Yo şundan keyin boşlandı. Keyin uzlarayım odam yuborishdi. Keyin Özbekistan vakilleri ham prezident nomidan borib taqsi hazrat bilan gaplashib, avval oilalari kelib, bu joyda qancha ular bilan suhbat qilib, qanoat hosil bo'lgan. Baharol televizorga endi prezident chiqib gapirma diyu. Lekin menimcha kerakli buyruqlar berishdiki, u kishi bilan yaxshi muomala qilinglar deb. Bu demak, ular qanoat hosil qilishdiki, mufti hazratdan xiyonat chiqmaydi. Bu kishi siyosat bozmas. Hamma ishi xudo uchun, shu millat uchun xizmat qilish maqsadi. Hijratni bo'ldilar, biron marta yomonsuz hukumat O'zbekiston hukumatiga, hatto Islom Karimovning unvoniga eshitdi, og'zidan eshitganim yo'q. Bu haqiqiy sabri. Bu ya'ni bu hammasini xudodan bilish. Ommaviy axborot vositalarida shayx hazratlarining vatandan hijrat qilishlariga sabab bo'lgan ayblovlar asossiz ekani haqida bir qancha dalillarga asoslangan maqolalar chop etila boshlandi. Yolg'onning 40 yildan keyin ham misi chiqadi deyishadi. Ammo bu safar 40 yil kutishga to'g'ri kelmadi. Tursunboy hojining Afg'onistonda Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf bilan uchrashib, suhbatlashganligi haqidagi bayonoti ham g'irt yolg'on bo'lib chiqdi. Bu bayonotni bir qator xorij radiolari ovozi qilgan edilar. Arab davlatlaridan birida mudarrislik qilayotgan Muhammad Sodiq hech qachon Afg'onistonga bormaganligini, umuman bu qurolli to'daga hech qanday aloqasi yo'qligini aytib, Tursunboy hojidan bu tuhmat uchun kechirim so'rashni talab qildi. Haj qilgan odam uchun yolg'on nimaga kerak bo'lib qoldi ekan? Bosqinchilarni uyushgan kuch qilib ko'rsatish borasida xorijdagi qo'shtirnoq ichidagi do'stlardan olgan topshiriqni bajaraman deb me'yorni unutib qo'yganga o'xshaydi. Xalq so'zi gazetasi 1999-yilgi soni. Shayx hazratni hijratdan qaytib kelishlari holatni til bilan ifoda qilishga bandi ojiz. Chunki shu darajada edikki, biz umidimizni ham uzib qo'ygandik. Ko'ralamiz. Jasadimiz chet elda bo'lgan bilan qalbimiz O'zbekistonda edi. Dunyo miqyosida tan olingan diniy ulamoning yurtga qaytishi musulmonlar uchun chinakam shodiyonaga aylanib ketdi. Zabardast ulamoning xonadoni ziyorat qilish uchun kelgan yuzlab kishilar bilan to'lib toshdi. Alhamdulillah, hazrat hijratdan qaytib kelganlarida xuddi o'sha bizda sahrodagi yondirib turgan quyoshning jaziramasidan qutulib soya salqin joyiga, rohat va farog'atga erishgan inson kabi rohatlandik. Hazrat ma'lum muddatlik xorijdagi yashashlaridan qaytgandan keyin vatanga qaytganlari bilan birga o'zlarida juda katta bir mu'min musulmonlarga dinni yetkazish. 1000 yildan beri ota-bobolarimiz e'tiqod qilib kelayotgan, amal qilib kelayotgan islomni musaffoligicha yana qaytib xalqimizga o'rgatish bo'yicha aniq o'zlari rejalab olgan, miyalarida uni fikrini yetuk qilib olgan maqsadlar bilan qaytgan edilar. Vatanga qaytganlaridagi holat juda abgor edi. Har tomondan firqalarni tajovuzi, qaysidir tomonni tazyiqi, musulmonlarni jaholat o'tdi yuqori darajaga chiqqan payt kelib hikmat bilan shoshilmasdan
Ana o'sha yetilish davrini chiroyli o'taganlar uchun Alloh taolo shundoq bir iqbol va rivojni berdiki, o'zbek jamiyatini har bir tabaqasi u zotni gaplaridan ta'sirlanib, u zotga muhabbati ziyoda bo'lib boraverdi. Bir inson qayerda o'qib kelgan bo'lsa, masalan, bir inson Saudiyada o'qigan bo'lsa, omma xalqni Saudiyaga tortib, Saudiya tomoniga tortmoqchi bo'ldi. Qaysidir bir inson Misrda o'qib kelgan bo'lsa, u omma xalqni Misrga tortmoqchi bo'ldi. Xullas kalomki, o'rtadagi o'sha diniy tushuncha borasida hamma o'zi har tomonga tortishni boshladi. Hazrat rahmatullohi alayhi qaytib kelganlardan keyin o'sha hamma tomonga tortayotganlarni orqaga qaytarib, bitta tomonga tortishga harakat qildilar va men o'ylaymanki, bunga muvaffaq ham bo'ldilar. Kelganlardan to 2002-yilning oxirlarigacha bizni O'zbekistondagi muhitni, mu'min musulmonlarning hayot tarzini, mu'min musulmonlarning diniy saviyasini va bularga kerak nimalar kerak bo'lishini aniqlab olish davri desak bo'laveradi. Aniq maqsadni yo'lga qo'ygandan keyin nima muammo bo'lsa, o'sha muammoni ustida hazrat bitta yo kitob chiqardi, yo bo'lmasam aniq bir ma'ruza bilan odamlarga murojaatda bo'ldilar. Natijada muammoni joyida muolaja qilish bo'ldi. Hazratning demak kelgan davrlari va kelmasdan oldingi davrlarni ikkala davrni agar qiyoslaydigan bo'lsak, hazratning kelishlari go'yoki bir renessans, qayta uyg'onish davri bo'ldi desak to'g'ri bo'ladi. Hijratdan qaytib kelganlaridan keyin men bemalol ayta olaman buni ochiq oydin. Birinchi bo'lib masjidga taklif qilgan va masjidda suhbat uyushtirgan domla men bo'laman. To'g'ridan to'g'ri hazratning huzurlariga bordimda masjidimizda bir suhbat qurib berishlarini taklif qildim. Hazrat ijobat qildilar, masjidga keldilar, suhbat bo'ldi. Xalq endi olomon mo'min musulmonlar, namozxonlar shu darajada bayram qilib yuborishdiki, bunaqa bayramni hech ko'rmagan edik. Ana undan keyin oradan 1-2 oy o'tib, sekin-sekin domlalar ham hazratning masjidlariga taklif qilishni boshlashdi. Bandaning ibodat qilishidan Alloh taolaga biror foyda yo'q. Chunki farvardigori olam behojat. Bandalik qilish, ibodat qilish ila bandaning o'zi bu dunyosi yu oxiratiga, baxtiga, saodatiga erishadi. Ilm olish xalqning diniy ma'rifiy saviyasini oshirish niyatida yurgan juda ko'plab talabi ilmlar, imom domlalar, shayx hazratlarining atroflarida jamlana boshlashdi. Bir guruh shogirdlar shayx hazratlarining huzurida turli diniy ilmlardan, jumladan aqida, fiqh, tafsir, hadis, tasavvuf va boshqa yo'nalishlar bo'yicha darslar olishni boshlab yubordilar. Hazrat bilan 99 dan 3 yil uzilish bo'ldi oramizda. Hazrat dedim, juda yomon holatga kelib qolganmiz dedim. Darslar uzilgan, bu vaziyat ko'rib turibsiz, bir joyga bir kitob ko'tarib borishni ham ahvol chatoq. Bu hayotni mazmuni ham qolmadi deb ikkimni to'kib soldimda. Muhammad Ayub bilan bu Mubashir ham aytayotgandi, chaqirgin dedilar, yaxshi bo'ladi dedilar. Bir dars uyushtiramiz dedilar. Xursand bo'ldim, darsga bog'lanyapman. Biz bir borganimizda 4-5 ta o'zimiz o'rtoqlarimiz bilan boruvdik. Shunda Hazrat rahmatullohi alayh bizga "Ho domla bo'lar, o'qish kerak. Hozir biz o'qimasak, o'qitmasak va xalqimizni diniy saviyasini ko'tarmasak, sizlar ko'rmagan juda ham katta bir ofat va balo kelyapti. U ham bo'lsa, bu tashqaridan, boshqa o'lkalardan, musulmon o'lkalardan bizning mazhabimizga, xalqimizning uzoq yillardan beri amal qilib kelayotgan diniy mazhabiga, yo'liga, aqidasiga zid turli tuman fitna, demak turli tuman ixtilofli masalalar kirib kelish shamoli kelyapti. Buni oldini biz to'sib qo'yishimiz kerak. Agar biz to'sib qo'ymasak, Alloh asrasin, bu xalq ikkiga bo'linadi. O'zidan o'zi bular o'z ixtiloflar tufayli yemiriladi deb o'shanda gapirilgandilar. Mana ustoz ham o'sha hijratdan qaytib kelganlarida bu kishi uylarida darslar tashkil qildilar. Alhamdulillah, Allohga shukr qilamiz. O'sha baxtli talabalar qatoriga Alloh bizni ham nasib qildi. Hatto bizni o'sha hadis halqamiz yoki hadis dars o'chog'imiz, agar chandiy barmoq bilan sanaladigan talabalardan tashkil topgan bo'lsa-da, birinchi tashkil qilingan halqa edi. Hazrat huzuridagi bo'ladigan dars
u haligi suhbat bilan olinadigan narsalar edi. U kitobdan olinadigan narsa emas. Chunki Ashraf Ali Tohonaviy rahmatullohi alayhi aytadilar, men kitob o'qishdan ko'ra ham ko'proq kutublarni o'qidim deb aytadilar. Kutub insonlarni shu suhbatlarda bo'ldim, dinni to'g'ri fahmlashni o'rgandim deb aytganlar. Menimcha biz hazrat huzurida o'shunaqa dinni fahmlashlikni ko'proq o'rganishga harakat qildik. Mana shu kitoblarni tahsil qilish davomida, ilm olish davomida u kishining bitta usullari matnni talabalarga o'qitar edilar. Arab tilidagi matnni qani siz o'qing. Yarim bet, 10 qator, 15 qator. Mana shu asnoda ham matn o'qish qobiliyati, salohiyati birorta kamchilik bo'lsa, yo'l-yo'lakay usul qoidalarini, sarf nahu qoidalarini, tarkib qoidalarini ham aytib ketardilar orasida. Shu kelajakda shunga amal qilishimizga ishora ham qilib ketardilar. Bu bitta kitob bilan bir nechta fanni takror qilishimizga, o'zlashtirishimizga bir imkoniyat ham edi-da. Bir kuni darsga keldik, ko'pchilik bolalar dars tayyorlay olishmadi, ulgurmadik. Hech kimda dars tayyor emas. Tashqarida ijozat bo'lishini kutib turibmiz mashinalarimizda. Bugun dars bo'lmasa ekan deyapmiz. Ammo Fozilxon baraka topsin eshikni ochdilar, chiroqni yoqdilar, kirdik. Bir vaqt hazrat chiqib keldilar, shor qillayaptilar, burunlaridan suv oqayapti, qattiq shamollagan, ko'zlaridan yosh kelyapti, ovozlari bo'g'ilgan. Hazrat shamollabdilar, endi dars bo'lmaydi dedik. Yo'q, ana shu holatda 2 soat dars qildilar. Kitobdan o'rgangan ilmdan ko'ra hazratdan jonli olganimiz ta'siri kuchliroq bo'lardi. Va o'zim shunga amal qilib, yengil amal qilishim oson bo'lardi. Keyin uni boshqalarga yetkazishim ham oson bo'lardi, tushuntirishim ham oson bo'lardi va boshqalarga o'sha gapimni ta'siri ham kuchli bo'lardi. Ustozimiz Alloh rahmat qilsin, shayx hazratlari fiqhni ko'proq o'qinglar. Ko'proq sizlarga xalq shunda murojaat qiladi. Aksarimiz imom xatiblar. Shundan murojaat qiladi. Sizlarga savol shundan beriladi. Shuning uchun fiqhni ko'proq o'qishlik. Bu fiqh tafsir va hadisning qaymog'i. Odatda dars 1-2 soat davom etsa, birinchi dars kitob yopilardi, so'ngra ikkinchi dars ham bo'lardi bizda. Bu ruhiy tarbiya darsi. 20 daqiqalik ruhiy tarbiya darsi tugamasa ekan derdik. Hammani men kuzatardim. Har bir talibning, shogirdning ko'zidan yosh chiqardi. Hazratning gaplari xuddi badanga suv singanday singanini men o'zim his qilardim. O'shining gaplari ta'sirli chiqardi har bir gapi. Odatda oddiy gap, biz gapirsak oddiy gap bo'ladi, ammo hazrat gapirsalar u boshqacha gap chiqadi. Albatta, o'shining taqvolari va fayzlarining belgisi edi bu. Hayot taqozosi bilan birobir janoza uzrli holat bo'lib, mana shu seshanba kunga dars vaqtiga to'g'ri kelib qolsa, ilmga bo'lgan omonat o'tdagi misol ishtirokchilarga bo'lgan hurmat, izzatni ma'nosi bu kishi o'sha bir vakilimizga ulanib, bugun shunday bo'lib qoldi. Agar sizlar ruxsat bersanglar, buni boshqa kunga qoldiramiz derdilar-da, uzrini so'rab, keyin o'sha ishlarni qilardilar. Ilmda ketyapmiz-ku, qalbda sukunat bo'lmayapti. Bir ruhoniyatni his qilmayapmiz. Shuni kirib hazratga aytamiz dedi-da, ikki kishi gaplashib, to'g'ri hazrat oldilarga kirdi. Hazrat dedi, ahvolimiz biroz chatoq, bu kitobni ichidamiz, ilmni ichidamiz, lekin nimadir yetishmayapti bizga. Shu zikr oladigan paytimiz keldi shekilli. Desa xursand bo'lib ketdilar. Birdan yorishib, aniqmi dedilar, desa. Mana shu uzib kelgani yaxshida dedilar mana. Hali zikr majburlab berilmaydi hech kimga. Mana bu zikr qildi. Voy yaxshi dedilar. Yana kimlar shunaqa dedilar? Bor bir ikkita nimalar. Voy to'plab bitta dars uyushtiramiz deb o'sha chorshanbadagi dars shu tasavvufga bag'ishlandi. Dars o'tib bo'linadi, kitob o'qib olamiz. Undan keyin bizga zikrlarni o'rgatadilar. O'sha Naqshbandiyadagi zikrlarni. Shayx Muhammad Sodiqning ulug' olim bo'lib yetishishida padara buzrukvorlari Muhammad Yusuf otaning xizmatlari juda kattadir. Bu tabarruk inson farzandlarining tarbiyasida avvalo o'zi o'rnak bo'ldi. Islom shariatida farzand tarbiyasida
nimalarga e'tibor berish kerak bo'lsa, shu yo'lda jiddiy jahd qildi. Farzandlariga munosib ona tanladi. Ularga dastlabki islomiy tarbiya va ilmni o'zi berdi. Komil inson bo'lib yetishishi uchun shart-sharoitlarni yaratib berdi. Muhammad Yusuf ota o'ziga topshirilgan masjidda salkam yarim asr mobaynida imomlik qilib, nafaqat mehrobda, balki hayotning barcha jabhalarida musulmonlarning imomi, peshvosi bo'lib yashadi. Umrini din xizmatiga bag'ishlagan bu inson har kuni kechasi 100 rakat nafil namoz o'qiydigan chinakam obid, haqiqiy zokir, asl zohid edi. Muhammad Yusuf Hojida mehrobda vafot etganlarda. Mehrobda shu jumaning suhbatini qilib turib, oxirgi gaplari jannatga faqat poklar keladi deb turib, jon taslim qilib qo'yganlar. O'tgan yil Ramazon oyidan oldin Hadis va hayot kitobini 9-chi juzini ana shu hazrat Alloh rahmat qilsin o'zlari og'izlari bilan o'qigan audio nusxasini olib shundan eshitishga boshladim. Mana bugun qiblagohimiz Muhammad Yusuf hoji dadani janozalarini o'tkazib, ta'ziyalarini o'tkazib qaytib keldik. Muhtaram tinglovchilarimizdan u kishining haqlariga duo so'rab qolamiz degan gapimdan boshlaganlar yangi mavzuni. Ya'ni shunaqa holat bo'lganki, u kishi otalarini janozasini o'tkazib, ta'ziyasini o'tkazib kelgan kunlarni ertasidan yana o'sha kitoblarni o'qishga boshlaganlar. Otalari o'tgandan keyin u kishiga savob yetadigan narsaga harakat qilganlar. Men boshqa kitoblarim qatori bu kitobni savobini aziz qiblagohim Muhammad Yusuf hoji domla xotiralariga Vatanımızın hamma halkıya Allah özünün rahmeti, özünün fayzı futuhu bulsun. Allah Rabbimiz. Bu kitabını birer bir demek ta'lif etgan asarlarini yozganlaridan keyin yoki yozishlari jarayonida o'sha kitobdagi masalalarga xalqning ichida ehtiyoji paydo bo'lishni boshlar edi yoki u ehtiyoj bo'lib turar edi. Buni hamma asarlarda ko'rish mumkin, Tafsiri Hilolda ko'rish mumkin, Hadis va hayotda ko'rish mumkin. Eng ko'p ko'rilgan narsalardan biri kifoyada ko'rish mumkin. O'sha muxtasarning sharhi xalqimiz sevib o'qiydigan fiqhi mazhab bo'yicha Hanafiylikning qisqa muxtasar matnlaridan muxtasarni sharhida sharhni yozganlaridagi xalqni eng zarur yo'qotib qo'ygan narsasini vaqtida go'yoki endi qiynalib qidirib yurgan paytda qo'liga taqdim etdilar. Uydagi darsdan tashqari ba'zi bir xonadonlarga borib ham dars haligi jo'rachilikka o'xshagan yig'ilishlarga ham dars o'tib berardilar. Masalan, Silayr ham kitobi, odamlar xazinasiga o'xshash kitoblarni mana shunaqa davralarda o'tkazganlar dars qilib. O'shandan kitoblar keyin yozilgan. O'shundan kelib chiqib, o'shuni asosida kitoblar yozilgan. Shu sunniy aqidalar yozishdan oldin shu 30 ga yaqin kitobni o'qib, o'zlaridagi yana ma'lumotlar keyin kitob yozish boshlaganlar. Mana sunniy aqidalarda guvoh bo'lgan holatim bu. Keyin tasavvuf haqida tasavvuf kitobini yozishdi ham aytdilarki, butun tasavvufga oid kitoblarni ro'yxat berdilar, mana ularni yig' dedilar. O'sha kitoblarni hammasini yig'ib qo'ydim, uni ham o'qishni davom ettirdilar. O'qib bo'lib keyin yozishni boshladilar.
Mana shu olinayotgan ilmiy suhbatlar, o'qilayotgan kitoblar bir yo'la maxsus uskunaga yozilib audio darslar hosil bo'lishi, u qog'ozga tushirib kitob bo'lishi, gohida video darslar tarzida. Endi tinglovchi kimdir ko'z bilan ko'rib oson qabul qiladi, kimdir quloq bilan tinglab qabul qiladi. Yana kimdir kitob o'qisa, aytaylik, yanada yaxshiroq tushunadi. Rag'batlar ma'nosiga keladigan bo'lsak, agar o'shanaqa maxsus uskunaga yozib olingan suhbatni yo qog'ozga tushirish, yo tahrir qilish, yo imlosini bir aytaylik bir tartiblash, sahifasini tartiblash, shunga o'xshagan xizmatlar kimningdir chekiga tushib qolsa, bu biz uchun katta taqdir edi. Islom olamida asrlar davomida ustozdan shogirdga ijoza berish an'anasi mustamlaka yillarida Mavarounnahr diyorida to'xtab qolgandi. Bir tarafdan islomiy ilmlar uchun ijozasi bor ustoz topishning o'zi mushkul ish bo'lib qolgan edi. Shayx hazratlari yurtimizda islomiy ilmlar borasida ijoza berish an'anasini qayta tiklab, xorijdagi ustoz ulamolardan turli ilmlarda olgan ijozalarini munosib shogirdlariga berdilar. Hazratga shogird bo'lganimizdan keyin o'sha katta kitoblar, zalvorli kitoblar, masalan Aqoidana Safiya kitobiga Imom Taftazoniy hazratlari yozgan sharhga o'xshagan masalan kitob yoki Ibn Nujaym Hanafi hazratlarining Al-Ashbah va Nazoir kitobiga o'xshagan kitoblar, Usul fiqh kitoblari, Imom Saraxsiyniki, Vahba Zuhayliniki, Ulumul Qur'on Mannaul Qattonniki, mana shu kitob, Tafsirun Nasafini, Aqoidun Nasafini, mana shu kitoblar o'qildi yillar davomida. Buxoriyni boshidan oxirgacha bizga o'qitdilar. Bu o'sha ajdodlarimizni o'lgan ilmiy meroslarini qayta tiriltirishida. Tugatgan paytimizda bizga ijoza berdilar. Uni Hind ulamolaridan buyuk 20. asr katta bir allomasi Shayx Abul Hasan Ali An-Nadvi rahimahullohdan Makkada ko'rishgan paytlarida olgan ekanlar. Hazrat Alloh rahmat qilsin, o'sha sanatda 45-chi shaxs edilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Hozirgi e'lon qilingan hodisa bizi yurtimizda juda buyuk bir hodisa desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Chunki buyuk muhaddislar, Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy, Imom Samarqandiylar va boshqalarni yurtida hadis sanadi uzilib qolgan edi. Ba'zi bir yakka shaxslarda bo'lgan bo'lsa bordir, lekin bugun va mana shu soatda Rasul akram alayhisolatu vasallamni tug'ilgan oylari Rabiul Avvalni 1-chi kunida mana shu buyuk bir odat, ulug' islomiy hujjat qayta tiklanishini o'zi butun xalqimiz uchun muborak bo'lsin, xayr baraka bo'lsin, bu boshlanish bo'lsin, bundan keyin yana ham ziyoda bo'lsin degan duolarni qilib qolamiz. Mana boshqa muhaddislardan ham Rasulullohgacha boradigan sanadlarim ko'p. Lekin Shayx Abul Hasan Nadaviyning sanadi eng kuchli sanad hisoblanadi. Men o'sha Makka mukarramada bu kishidan olganimda Makkani muhaddislari havas qilishgan. Siz osonlikcha shuni avvaldiz, biz hali bu imomni oldiga bora olganimiz yo'q. Bizi sanadimiz sizdan keyingi, ya'niki boshqa odamlardan olganmiz, lekin oradagi kishilar ko'proq degan gaplarni aytishgan. Hozir mana shu sanad juda yuksak bo'lganligi uchun Imom Abul Hasan Nadaviyni shogirdlari chiroyli kitob qilib e'lon qilishgan inshaalloh. Hozir san'at olganlarga o'sha kitobni ham bitta-bittadan ishqilib tashkil qilib berishga harakat qilamiz. Bizning xalqimiz eshitayotgan, o'qiyotgan Imom Buxoriyni sahihini sanadi, xalqni sanadi inshaalloh Rasulullohgacha yetib boradigan bo'ladi. Zufar Shohsalim. Jaloliddin Haydar Ali domla. Mubashshir Ahmad domla. Muhammad Ayyub Usmonxon domla. Bularga alohida shahodat, bular avval o'qishgan. Ya'ni Sahih Buxoriyni biz boshidan avvalgacha o'qib, oxiriga yetganmiz. Shu domlalarimiz o'sha darsda ishtirok etganlar.
Hazır endi tercümanlar guruhu geldi. Anvar Akmar Domla. Anvar Can Kerim. Hazreti Rahimahullah Tafsir-i Nasafi'den icaza bergenler. 10 kişiye icaza verilgen. Hazretini özlerine, o şey Yemenlik ustazları da icaza agenlerine eğitip verdiler. İcazanı yazıp imzalarını çekip bergenler. Bu bizge cüdeyen bir acayip kadirlik hatıra bu kaldı bu narsa. Biz o şenden keyin icaza neme ikenliğini, icaza alış, onun mesuliyeti, onun uğruna hakkında malumat gereği bulgamız. Ne aldın? İcaza degen narsan bilmezdik yaptı açık. Elhamdülillah ana oşa demek kitabını bana sizler bilen bir okup çürdük. Biz endi özümüzde hazır ihtimal ilimkendir. Hala bir yakşırak bir tefsirip okup görmedik. Lekin ahirli mertte şuna kadar tefsirini bir cemağa okup ahirli yetkizi sanatı oganı kaçan boganı kim biz bunu bilmeyiz. Lekin Allah Teala bizge vakt verdi. Bana şunu başladık. Şimdi Allah'ından dileyimiz ki ona şu İmam-ı Nesafi'lerin izdaşları kukrağı olsun bizlerde. Zarur bulan ilimlerini Allah bize nasip kıldı. Bunu elbette şükür kılamız. Allah'tan yalvarıp soruyoruz ki bundan keyin yine elhamdülillah bundan da yakışı bir halatlarını nasip etken olsun. O, şimdi bu mesela o şey icazalarını hazır takatlarımız edelim. Damlarını. Rezeler edelim. Akbar, Kıdır Hoca'ki oğulları. Selamet olayım, tebriklerimiz. Allah günümüzü ziyade etsin. Muhammed Zafer, Muhammed Umar Ahmet. Muhammed Zafer, Hasan Boy, Damla Karım Derdes. Rahmet, tebriklerimiz Ahmet'e bizden, mübarek olsun. ...2007 yil xalqaro ISSCO tashkiloti tomonidan Toshkent shahri Islom madaniyati poytaxti deb e'lon qilindi. Bu voqea xalqaro miqyosda ham alohida e'tirof etildi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan xalqaro anjumanda Islom olamining ulug' allomalari qadim va navqiron Toshkentda jam bo'ldilar. Bu tarixiy voqea bilan bog'liq ko'p xayrli ishlarga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bosh qosh bo'ldilar. Shu Kuvayt elchixonasini ochilish masalasida hamdo'stlik mamlakatlaridan biriga, endi Moskvadagi o'sha SSRni elchixonasi qolgan ekan. Ikkinchi elchixonani qayerda ochamiz? Ba'zilari aytibdiki, Ukrainada ochamiz. Ba'zilari Qozog'istonda ochamiz. Kelgan hazrat bu narsani eshitib, "Yo'q. Sizlar kelajakda o'ylanglar. O'zbekistonda ochinglar. O'zbekiston Imom Buxoriy, Imom Tirmiziyni bu tug'ilgan joylari bu. Bu hammamiz uchun aziz joy. Shu ishni bizga qilinglar" degandan keyin ular maslahat qilishib turib, O'zbekistonda elchixonani ochildi. Shayx Muhammad Sodiq har yili Ramazon oyida poytaxtimizdagi va viloyatlardagi ko'plab masjidlarda turkum suhbatlar uyushtirib, muayyan mavzu asosida ilmiy mavizalar qilar edilar. Bu turkum suhbatlarning ovozi va tasviri yozib olinib, milliy va xorijiy radio kanallar hamda internet orqali keng jamoatchilikka taqdim qilinib keldi. Ramazon oylari hamma guvoh bo'ladi. Hazratning qaysi masjidga borishlarini oldindan bilib olib, butun viloyatdan odamlar kelib, hazrat borgan masjidga borib yurlardi. Nimaga? Odamlar chanqoq edi. Bu chanqoqni qondirish uchun haqiqiy ma'noda zilol, shaffof suvga ehtiyoj bo'ladi. Hazrat ana shu vazifani bajardilar va bunga loyiq sifatida xalq qabul qildi. Insoniyatni hayotini dastlabki soatlarida sodir bo'lgan hodisa oxir zamongacha qoladigan buyuk haqiqatdir.
İnsan hakiki insan bosa, adam farzandı bosa, Allah'ını aziz ve mukarram yaratkanı bosa, yeryüzündeki o'rinbosari bosa, günah kılışı bilen tavuklara şaşırışı gerek. Hakiki ahlak, hakiki adab, iman, etiqad, kalbide o'rnashib, onu yo'lantiruvchi kuchga aylantirganda, her qanday yomonlikni en oson yo'li bilen hem erişidan bo'lganda baş tortadı. Günahligini biladi, tan olmaydi, qilmaydi. Biz bolalarimizni ana shu saviyagacha tarbiyalashimiz kerak. O'zimiz shu saviyada tarbiyalanishimiz kerak. Bizi doimiy tashvishimiz, iymon e'tiqodimiz, dini diyonatimiz bo'lish kerak. Qayerda bo'lsak ham, qayerda yursak ham, tursak ham musulmonligimizni unutmasligimiz kerak. İslam ilm dinidir. Bizi dinimizde ilim bilen iman çemberçes bağlangendir. İmansız ilim bulmaydı, ilimsiz iman bulmaydı. Yaşlı ganimet devri. Bunda özünge kereklik zadı rahilini tayarlab al. Umrünge kerek buladıgan hemen erseni egellab al. Çünkü ettege karesen kılalmayı kalasen. Küçün yetmeydi, aklın yetmeydi, imkanın bulmaydı. Fizike bulsun. Kimyo bo'lsin, jug'rofiya bo'lsin, tarix bo'lsin, tibbiyot bo'lsin, kompyuter bo'lsin, nima bo'lsa bo'lsin, xalqni hayoti davomida kerak bo'ladigan barcha ilmlarni o'rganish musulmonlar uchun farzi kifoyadir. Tarbiya sohasida, ta'lim sohasida ishlayotgan azizlarimiz o'zlarining mas'uliyatlarini zinhor unutmasliklari kerak. Bolalarimizning hayotini vaqtini bekor o'tkazmasliklarini ta'minlashlari kerak. Ularga qo'shib, qo'llariga topshirib qo'ygan omonatlar farzandlarimizni keraklik ilm bilan ilmlantirishlari kerak. Hamma ehtiyojlarimizni qondiradigan, jamiyatimizni boshqalardan orqada qolishini yo yo'l qo'ymaydigan darajada yetuk mutaxassislarimiz, asbob-uskunalarimiz, ta'lim muassasalarimiz, kitoblarimiz, ilmiy, demak, maskanlarimiz bo'lishi kerak. Mana shuni islom aytgan, mana shuni Qur'on aytgan, mana shuni sunnat aytgan, mana shuni shariat tatbiq qildirgan. Ibn Sino, Farobi, Beruniy, Xorazmiy, Ulug'bek va boshqa ulug'larimiz o'z-o'zidan osmondan tushib qolgani yo'q. Shu xalqning ichidan chiqqan, xalq qurgan madrasalarda o'qigan, ustozlardan dars olgan, o'rgangan, sharoiti borligi uchun ilmini rivojlantirib dunyoga tanilgan. Ilmni barcha sohalarida biz peshqadam bo'lishimiz kerak. Ilmni barcha sohalarida xalqimizni o'zining yetuk mutaxassislari bo'lish kerak. Xalq, el, yurt, davlat talabiga javob berish kerak. Boshqalardan orqada qolmaslik kerak. Boshqalarning yordamiga muhtoj bo'lmaslik kerak. Boshqalarning qo'liga qarab qolmaslik kerak. Buning uchun ana shu dinimiz farz qilgan ilmni o'rganishimiz kerak. Dini ijtimoiy hayotdagi turli masalalar yuzasidan shayx hazratlariga murojaatlar ko'paya boshladi. Shu sababdan shayx hazratlari murojaatchilarni haftaning ma'lum kunlarida o'z uylarida qabul qilib, yurtdoshlarimizni qiynagan savollarga javob berib keldilar. Hazratni oddiy musulmon xalqimiz bilan bo'lgan munosabatlari ham tartib asosiga qurilgan bo'lgan. Haftada 2 kun ajratib, musulmonlarning muammolari, ularning hayotlaridagi so'raydigan savollari, dinga, shariatga bog'liq bo'lgan ehtiyojlarni qondirish uchun yo'lga qo'yilgan bo'lgan. Kim xohlasa ana shu kuni kelib, Hazrat bilan bevosita muloqot qilib, savollariga yechim topib, hayotdagi bir muammolarini hal qilib ketishga imkoniyati bo'lgan. Ixlosmand hamyurtlarimiz tabiiyki shayx hazratlarini turli marosimlarga taklif qilib kelishardi. Shayx hazratlari esa bunday takliflardan dinimiz yo'lida unumli foydalanib, ma'raka marosimlarda va'z irshod qilib, bu davralarni ham ilmiy bazmlarga aylantirdilar. Bir kuni aytib qoldilarki, shu to'ylar yaxshi bo'lyapti-da dedilar. Nimaga desak, bu to'ylarga masjidga bormaydigan odamlar ham keladi to'yga.
biz yetkize deyen gaplarımızı yetkize olayapmış söyleyelim dediler. Bizde adab şuydu ki, 6 yarım deyende sekund sekund, minut minut, dakika dakika Hazret 6 yarımda eşeğini takılatmasına içip gelirdiler. Nimadir bo'ldi, şoförümüz salke çıktı, ben uzun lokatlı kıldım. Saat 8'ge aytilgan bo'lsak, 9'da bordik. Mahalleye kirishimizden uzoqdan Hazret'i gördüm, eşitlerini aldı da. Hazret'ten aldım, kavaklarını gördüm. Ben aittim ki, Yahya Hacı, biz tamam bulduk. Nime duanı bilseniz, kılırken hazır işitemiz dedik. Maşından çüşkenimden Hazret menge karab, şuna kadar doğurdular ki, bu nimesi dediler. Neçige kirişken mi siz bilen? Ben yapıralmayam kaldım. İşte açtım, oturdular arkaya. Vallahi alem şu, Cizzahke borgunca lammım gap söz bulmadı, üçelemez hem. Terbiye kılardılar, çin manada. Kereyi bu su uruşardılar. Şahsen beni bir neçe mertte uruşkenler. Ben Osmanlı'ya barıştan asasi maksatları ki, ben köp güvahım uyanmış. Hazret, şu borup gapırı mezakması hiç yazılmazdı. O dasturhanı yu, ton köyüne hiç ne ses kısıtılmadı. Borup gapırı, kaç adam ki gapını yetkisi varsa, şunge kursan bulardılar. Kaç cemaat katta olsa şunu görürsen bular. Buralarda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam cennetinin rayhanları dediler. Cennet endi her bir insanı közlegen maksadı. En âli makam. Ana şu yerdeki en yakşı nesil demek rayhan buladı. Bu dünyada demek buralar kuttu ana şu cennetinin rayhanı dedi. Vatanalarını hidi hem, görünüşü hem, çırayı hem hoşnut etedik abi, dersen sakladık. Madu nimetine şükranı getiriş gerek, balanın tuğuluş günahsız altında. Şimdi şükranı getiriler, uzaylar bir yanıylarca desek, adamların nimesi, aklı her nesan tonda. Avarlı bayanlarda, ona tuğuluşu münasebe altında, uğruçlardan, organ organ, yuvuş diyeceğindir, yuvamız bolasıdır, balancını der. Toplanıp, Allah verilen nimetini nişanlaş manasında Allah'ın günahı kabire kıvırken Arap korkunu için düşünüşerdi. Şunu doğru düşünüşerdi. Hani insanı özge koyup koyup o zirmirgenliğini kırdızı şınardı. Kimdir koraz korazı soyup kanını alıp gelip orada çıkıp gitti. Kimdir yan adamını tırkıda da hayal kırdı. Hani bunu Allah özü şeriatı gösterdi. Kelinlerini kuyovlardagi moliyaviy haklaridan yana biri to'y haqqidir. To'y haqqi. Ya'ni nikoh to'yini uyushtirish, qilish kuyov tarafining ishi, vazifasi bo'ladi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam onalarimizga uylangan paytlarida barcha holatlarda o'zlari o'sha zamonning sharoitidan kelib chiqib to'y qilganlar. Sahabalarga, siz bilen biz ummatlarga ham bu narsani tavsiye etkenler. Farzandlar siz bilen bizge Allah Ta'ala tarafından verilgen büyük amanet ekenligini unutmasligimiz gerek. Her bir amanetge hıyanet kılmaslik zarur bo'lganidek, farzand amanetge ham hiçbir ata-ana hıyanet kıla almaydı. Eğer bu işini kılsan, Allah'ın aldığı da günahkar bo'ladi. Farzandi oldida jinoyatchi bo'ladi. Biror bir majlisga, to'yxonalarga borganimizda ana shu qavmni domlalari, imomlari, masjidning xatiblari yoki biror bir xalq ichidagi qorakalar bo'lsa, hazratda endi albatta domla qilib taklif qilingan odatan to'yxonani to'risiga olib chiqib o'tkazib qo'ysa, ko'zlarini qiralarida agar o'shunaqa insonni ko'rib qolsa, o'sha insonni chaqirtirardilar yonlariga. Olib keltirib o'tkazib, xalq ko'rsin. Bu mana shu xalqni peshvosi. Bu hazrat hurmat qiladigan shaxs ekan deb turib, domlasini atrofida bular jips bo'lib turib, buni ko'proq hurmat qilsin. Mana shu oddiy misol, mana shunaqa narsalarga e'tibor berardilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari zamon bilan hamnafas ravishda
davr talabiga hozir javoblik bilan internet tarmog'ida ham islomiy ma'rifat tarqatish maqsadida 2004-yili islom.uz veb sahifasini tashkil qilgan edilar. Islom.uz portali ishga tushib, rasmiy ro'yxatdan o'tib, bu sayt o'z ishini boshladi. Alhamdulillah, qo'ldan kelingan xizmatlar qilindi. Yildan yilga, oydan oyga, haftadan haftaga, kundan kunga bu saytning faoliyati yaxshilanib, mukammallashib bordi. Ushbu veb sahifa bir necha yil ichida kengayib, islomiy ilmlarning turli yo'nalishlari bo'yicha mustaqil faoliyat yurituvchi 10 dan ortiq saytdan iborat ulkan portalga aylandi. Mana shu Islom.uz sayti ochilganda sayt nimaligini biz musulmonlar bilmasdik. Lekin Hazrat borib mana shunaqa sayt ochildi. Unda dinni o'rgatish, shariat o'rgatilyapti, Qur'on, hadis o'rgatilyapti va hokazo deb gapirganlarda sayt nimaligini biz musulmonlarimiz ko'pchiligi shu Hazratning faoliyatlaridan bilgan. Undan boshqa joylarda, endi rasmiy doiralarda xabardor bo'lsa ham, omma xalq bunaqa narsadan bexabar edi. O'zbekistondagi birinchi islomiy sayt bo'ldi. Birinchi islomiy sayt. Ya'ni prosta sayt deganda bir 10 ta 20 ta maqola emas, minglab maqola, xabarlar. Keyin biz xabarlar anaqasini qo'ydik. Yo'nalishini Info Islom.uz degan sayt ochilib ketaverdi. Mana katta universitetlar masal misol qiladigan bo'lsak, yuridikki, iqtisodiy, fizika, matematika o'zini yo'nalish fakultetlari bor. Shunga o'xshab biz islomni odamlar o'rganishda qiyinchilik bo'lmasin deb har bir yo'nalishni alohida ajratdik. Arab tilidan juda ko'p savollar bo'lyapti forumda. Bir kishi tanlashimiz kerak. Shu javob berib bitta sayt qilsak dedi. Keyin shayx hazratga borib shu taklifni aytdi. Juda yaxshi bo'ladi, nom tanlanar edilar. Keyin u dedi, bu dedi 5-6 nom tanlasak, hozirgi Arabic o'zi mana shu yaxshi ekan dedilar. Shu muborak ism deb qabul qilib, u kishini duolar bilan boshlangan mana 100 ga yaqin o'sha qadimgi arab tiliga oid kitoblarni ham, zamonaviy kitoblarni ham shu hazratning duolari bilan yetkazildi. 2007-yillarga kelganda, demak, nima qilamiz endi? Nima qilishimiz kerak? Degan ma'noda Hazrat o'rtaga masalani qo'ydilar, savolni qo'ydilar va oxir oqibatda Mavaron Nahr fiqh akademiyasi qilsak-da, xalqimiz ichidagi faqih ulamolarini shuni boshini jamlab, qaysidir muddatda bir ularga muammoli masalalarni qo'liga tarqatib, hammasi o'sha muammoli masalani o'rganib kelib, o'rtada bahs munozara qilib, yagona bir fikrga to'xtab, keyin xalqimizga to'g'risini taqdim qilsak degan ma'noda o'sha fiqh akademiyasini Hazratning bevosita tashabbusi bilan tashkil qilganmiz. O'sha fiqh akademiyasini tashkil bo'lishi bilan bir vaqtda yoki sal keyinroq fiqh.uz degan sayt, demak, sahifasi ham boshlandi va o'sha hozirgacha o'sha akademiyani go'yoki rasmiy sayti sifatida o'zini amalini demak ko'rsatib kelyapti. Umrlarini oxirlarini mana fiqh.uz kanalini bizga bergan edi. Fiqh.uz kanallarida ba'zi bir halindagi tahqiqot ishlari ham bo'lardi, tahqiqot maqolalari ham bo'lardi. 14-kunda bir majlisimiz bo'lsa, hazrat kelib turib, biz qo'ygan maqolalarni har birini kuzatib borishini, munosabatini bildirardi. Va yana mana shu maqola chiroyli chiqibdi, yaxshi bo'libdi, ilmiy bo'libdi. Yana bir yaxshiroq bir anaqalarni harakat qilasiz degan umid qilamiz deb turib, ruhlantirib yuborardi, qarang. Mana shu Sirat.uz saytini tashkillashtirish ishlarini hazratimiz meni chaqirib shu ishni sizga topshiramiz. Siz shu saytda ilmiy xodim bo'lasiz. Shuni yurg'izing deganlar bosh ustiga hazrat deb buni xursandchilik bilan qabul qilganman. Endi ichimga bu xursandchiligim ichimga sig'may ketgan o'sha paytda. Portal nafaqat O'zbekistondan, balki dunyoning turli chekkalaridan turib internetdan foydalanuvchi vatandoshlarimiz hamda barcha o'zbekzabon musulmonlar uchun sof islom, to'g'ri aqida ta'limotlarining manbayiga aylandi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ilmiy merosini o'rganish va tarqatish, xalqimizning diniy savodxonligini oshirish yo'lida faoliyat yuritib kelmoqda. Nima anjumanda qatnashadigan bo'lsalar, anjumanni hujjatlarini, xususan o'sha anjumanda qabul qilingan qarorlarni olib kelib, o'zlarini shogirdlari bilan ham o'rtoqlashib,
bizni O'zbekistonning sharoitida shu qarorlarni qaysi birini tatbiq qilib amalga oshirishga imkoniyat bo'lsa, shu reja asosida ish olib borardilar. Hazrat, bizni o'lkamizdagi o'sha tashkilotlarga borib kelib, xalqimizga o'sha davrdagi voqelikni gapirib berib, yetkazib beradigan yagona bir elchi edilar. Shu elchiliklari biz uchun juda ham qiziq edi. Ya'ni ilk marotaba shogirdlarga hisobot berardilar go'yoki. Ya'niki, biz bordik Kuvaytda. Demak, bugungi kundagi islom fiqhini muammolarini o'rganish bo'yicha katta bir konferensiya bo'ldi. Unda mana bu olim qatnashdi, bu olim qatnashdi, bu olim bundoq dedi. Ki mana bu muammo ko'tarilib, bunaqa muolajalar qilindi deb gapirib berardilar. Turli tuman davlatlarda, turli tuman o'sha uchrashuvlarda, konferensiyalarda o'sha fikr almashganlar. U joylarda butun dunyodan kelgan olimlar, dunyodan kelgan odamlar qatnashganda o'zlarini doimiy ravishda o'zbekistonliklarni bilib, biror marta hazratni oldilarida yozgan paytda, masalan, ismlarini yozgandan keyin yo boshqa davlatda, yo boshqa tashkilotda anaqasi turmagan. İsim yozib qo'yiladigan tabletchka bo'ladi-yu. Doimiy ravishda hazratning nomlari bo'lgan O'zbekiston deb tegi yozilgan bo'lgan. Bizlar butun jahon musulmon ulamolar uyushmasini ta'sis etish masalasida dunyoning yetakchi ulamolariga maktublar yo'lladik. Jumladan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga ham maktub yo'lladik. Keyinchalik u kishi uyushmaning hay'at a'zosi etib saylandilar. Shayx hazratlari uyushmaning asoschilaridan hisoblanadilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf dunyodagi yetakchi islomiy xalqaro tashkilotlarning a'zosi edi. Makka-i Mukarramadagi Islom olami robitasi ta'sis majlisi, Butun jahon tasavvuf uyushmasi, Butun jahon islomiy xalq boshqaruvining bosh kotibiyati, Butun dunyo da'vat uyushmasi, Butun jahon musulmon ulamolari xalqaro uyushmasi, Islomobod shahridagi Butun dunyo islom uyushmasi, Makka-i Mukarramadagi Butun dunyo mutafakkir ulamolari yig'rining ijroiya qo'mitasi, Butun dunyo masjidlar uyushmasi, Urdundagi Olibayt islomiy tafakkur qirollik akademiyasi kabi ko'plab xalqaro tashkilotlarning faxrli a'zosi edi. Butun jahon musulmon ulamolar uyushmasi tarkibida minglab olimlar, dunyoning 92 davlatida faoliyat ko'rsatadigan 52 islomiy tashkilot bor bo'lsa, u kishi o'z yurtidagi musulmonlarning, sobiq ittifoq hududidagi musulmon davlatlarning vakili edilar. Shu bois fazilatli Shayx Muhammad Sodiqning islom olamida, xususan zamonamiz ulamolari orasida, bu ummatning g'amida yurgan insonlar orasida tutgan mavqelari juda yuqori edi deb bemalol ayta olaman. Biz ikkimiz Tarablusdagi butun jahon islom jamiyati boshqarmasi bosh kotibiyatiga a'zo edik. Ayni paytda ikkimiz ham butun jahon islomiy da'vat uyushmasining a'zosi edik. U kishi mendan doim Yevropadagi, Fransiyadagi musulmonlarning hayoti haqida so'rardi. Chunki u kishining qalbida nafaqat O'zbekistondagi, balki butun dunyodagi musulmonlarning ham g'am tashvishi bor edi. Shu bois qachon eslasak, u kishini ulug'lashdan, ehtiromdan o'zimizni to'xtata olmaymiz. U kishidagi yana bir go'zal, noyob sifat kamsuqumlik, kamtarlik edi. Ba'zi ulamolar uchun eng katta to'siq nafs xohishi, shon-shuhratga intilish bo'ladi. U kishi bilan gaplashayotgan odam bu zotning katta olimligini his qilmasin. Har bir odam bilan xuddi yaqin do'sti bilan ko'rishib turgandek muomalada bo'lardilar. Takalluf, yasamalik yo'q.
Shayx hazratlari faqat yurtidagi muammolarga e'tibor qaratsalari ham bunga haqli bo'lardilar. Lekin u kishi nafaqat o'z yurti, balki islom olami, hatto Falastin muammolari, kambag'allik, qoloqlik masalalarida ham qayg'urardilar. Bir so'z bilan aytganda, shayx hazratlarining nufuzi Rossiyada ham juda yuqori edi. Rossiya musulmonlar idorasining muftisi Ravil Aynuddin va rossiyalik boshqa ko'plab din arboblari bilan yaqin do'stona munosabatda edilar. Shayx hazratlari biz bilan o'sha olimlar o'rtasidagi bir ko'prik edilar. Masalan, Shayx Muhammad Sodiq hazratlari bundan taxminan 10 yilcha muqaddam Moskvada bo'lib o'tgan ekstremizm va terrorizmga qarshi kurash bo'yicha Islom tinchlik posboni deb atalgan 1-chi xalqaro Islom tinchlikparvar forumining tashkilotchilaridan edilar. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. Biz Moskvada Rossiyada bayram sifatida nishonlanadigan xalq birligi kunlarida 10-chi xalqaro islomiy forumini o'tkazdik. Bu anjumanda muhtaram shayx hazratlari Rossiya Federatsiyasi musulmonlarining oliy mukofoti, faxr hamda ummat oldidagi xizmatlari uchun ordenlari bilan taqdirlandilar. Орденом почета. Я думаю, что это награждение обязывает меня еще больше трудиться на благо ислама и мусульман. Спасибо вам большое. Когда он сказал, Узот, келинглар, шу анджуман асосида мусульманларга маърифат тарқатадиган, бир неча тилларда чоп қилинадиган халқаро журнал таъсис қилайлик дедилар. Biz bu ishni amalga oshirdik. Bugunga qadar uning boshlang'ich sahifasida ushbu jurnalga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos solganlar deb yozib qo'yiladi. Muhammad Yusuf. Bazı domlalarımız ko'p gapirishadi. Payg'ambar alayhissalom oldiga kirib chiqib ketgan sahobalarda ham har birlari meni ko'proq yaxshi ko'rsalar kerak degan nima bo'lardi deb o'ylashar ekanda. Merosxo'rlarda ham shu narsa bo'lar ekan, rabboniy ulamolarda. Shogirdlari ham bitta kirib chiqqandan keyin hazrat shunaqa bir rag'bat berib qo'yardilar, men eng yaqin odamlariman deb o'ylardi. Har bir mana hazratga shogirdman degan odam hozir so'rasangiz, hazratning eng yaqin shogirdlari menman deydi. Hazrat shu daraja shunaqangi inson edilarki, bitta domlaga, ahli ilmga aziyat yetsa yoki kasallanib bemor bo'lib qolsalar, Hazrat juda qayg'uga tushar. Chunki u kishining vazifasi to'xtab qoldi. O'sha shariatga, dinga xizmat qilib turgan vazifasi to'xtab qoldi. Doktordan yordam kerak bo'lsa, doktordan darrov yordam beringlar dedilar. Nimadan yordam kerak bo'lsa, yordam beringlar dedilar. Hozir biz shogirdlari uchun ham, boshqalar uchun ham juda bo'lgan muhim bo'lgan xususiyat ilmiy faoliyatda bu vasatiylik. Ya'ni hozirgi paytda o'sha tashaddud va tahallul o'rtasidagi vasatiylik, tashaddud degani dinda juda qattiq olib, odamni toqat yetmaydigan darajadagi ishlarni, ya'ni uni johilona tatbiq qilishlikka harakat qilgan toifalarni ham chetga surganlar. Dinda hamma narsa bo'laveradi deb, hamma narsani halolga chiqarib olgan. O'zi masalan namoz o'qib ketaveradi, lekin oilasi ochiq-sochiq ham yuraveradi. Shunaqa angaligi gibrid bir musulmonlik bor, ya'ni u ham halol, bu ham halol. Men iymon keltirgan bo'lsam bo'ldi, qalbimda shu bo'lsa bo'ldi deb yuradiganlar bor. Ularni ham chetga surganlar va ana shularning o'rtasidagi yo'lni, ya'ni dinni mu'tadil tushunib, dinni asli o'zi shu. Hamma masalalar mu'tadil, inson ko'tara olmaydigan, inson qiynaladigan narsalarni Alloh taolo bandalarga majbur qilmagan. Biz shogirdlari, xususan umuman hamma musulmonlar hazratni mana shu yo'nalishlarni mahkam ushlashlik kerak bo'ladi, chunki dinimizning asli ta'limoti mana shu. Hazrat shogirdlarga vazifa topshirganlarida, tavsiya berganlarida nimaga qodir, nima qila oladi? Shuni chertib bilib, shunga qarab ish tutardilar-da. Bu Rasul Akram Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri aslında. Çünkü Hazretin özü şiarları şu idi ki, siz
ümmetiye kaysi tamamdan manfaatli bo'lsangiz şu tamamda hizmet qiling dediler. Altın silsile deb atalgan katta bir loyiha. Juda ham katta bir loyiha. O'zimizning rejamizda 60 jilddan ko'proq kitobni o'z ichiga oladigan o'zbek tilidagi katta bir ensiklopedik ish, akademik ishni Hazrat Rahmatullah alayhining boshchiligida, u kishining bevosita rahmonamoligida tugatib, tarjimasini qilib, mana hozir Buxoriyni to'liq chiqqaniyu, İmam Müslim'nin 1. 2. 3. ciltleri çıkkanı kunlarda turmuz. Allah'a hamd olsun bu. Demek altın silsilelerini başlanış tarihi şu 2009 yıllarına barıp, şu uzumuz başlayıp, kırıp, şuna kılsak bol adamı degenden başlanıp, bu keyin rivojlanib fikir katta bo'lib ketib, mana bugün elhamdülillah mümin Müslümanlarga katta bir hizmet bo'lib qoldi. Eşrefe. O kişi özü kul aslında ilim berip tarbiyelagan şagirdler cemaasiga baş buldu. Ular Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinin asosiy 9 toplamdan ibaret. Sahihayn, Buxoriy ve Muslim, Sunan-ı Abu Davud, Sunan-ı Termizi, Sunan-ı Nasai, Sunan-ı İbn Maca, Muvatta, Sunan-ı Darimi, Sahih-i İbn Hibban hadis kitablarını tercüme kılıştı. Bular shayxning o'zi tarbiya qilgan shogirdlariga bosh bo'lib tarjima qilingan juda katta to'plamdagi hadis kitoblari hisoblanadi. Akademik hadislar majmuasiga ehtiyoj bor edi. Ya'ni bitta sohaga tegishli bo'lgan hadislarni tarjimasi emas, payg'ambar sollallohudan vorid bo'lgan hamma hadislar tarjimasi. Mana shu narsa mana shu oltin silsila loyihasida namoyon bo'ldi. Yili Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining oq fotihalari bilan yoshlarga ilm o'rgatish, xususan arab tili va boshqa chet tillarini o'rgatishga ixtisoslashgan Grand Ta'lim o'quv markazi tashkil topdi. Bu o'quv maskani 2011 yildan buyon nodavlat ta'lim muassasasi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Alloh taolo o'zining roziligi uchun xulosu niyat bilan qilingan bu sayi harakatlarga mislsiz barokat ato etdi. Shayx hazratlari yozayotgan kitoblarni chop qilishga yurtimizdagi eng katta sharq nashriyoti ham ulgurmay qoldi. Zamon esa xalqning ehtiyojini qondirish uchun yanada ko'proq kitob yozishni hamda ularni yuqori sifatda ko'p nusxada chop etishni taqozo qilar edi. Shu bois alohida nashriyot va bosmaxona tashkil qilishga ehtiyoj tug'ildi. Belgilangan tartibdagi ruxsatnomalar olinib, yangi nashriyot ochish harakatlari boshlandi. Ushbu ma'rifat targ'ohiga Hilol nashr deb nom qo'yildi. Hilol nashr matbaa nashriyoti 2010 yilda davlat ro'yxatidan o'tkazildi. 2012 yilning 13 iyulida nashriyotdagi dastgohlar ilk bor ishga tushdi. Diniy adabiyot boshqa ruxsat bo'lgandan keyin bosmaxonamizda va nashriyotimizda birinchi bo'lib oltin silsila loyihasini Imom Buxoriyni Sahih al-Buxoriylarni birinchi juzi chopdan chiqdi. Ana mana shu ishlar demak juda ulug' ishlar hisoblanadi. Hammamiz biz niyat qilgan edik, mana shu demak ish chop qilishga boshlanganda Hazrati Imomni borib ziyoratlarini qilamiz. Qur'on o'qib duo qilamiz. Allohdan astoydil tilab ishni yana boshlaymiz degan ma'noda. Men tarjimonlarga, muharrirlarga, nashriyot xodimlariga, matbaa xodimlariga hammalariga aytib, hammalardan iltimos qildimki, doim Allohdan yordam so'rab ishlanglar. Tahoratsiz bu ishga qo'l urmanglar. Har ishni boshlashdan oldin 2 rakat namoz o'qib, Allohdan iltijo qilib so'rab turib, keyin ishlanglar. Çünkü egeleri şunaka, biz başka tarafka ötüşke hakkımız yok. Demek babalarımız, İmam-ı Buhari'ler, Resulullah'ın hadislerini, hizmetini kılıp bütün İslam alanına tarikat geldiler. Elhamdülillah hazır işlerizde oturgen İmam-ı Buhari'nin nebireleri, o kişilerini işini devam ettir yaptılar. Dua kılasılar inşallah. Şundan buyon Hilol nashr matbaa nashriyoti bir necha million nusxada kitoblar chop qilib, mamlakatimiz aholisining diniy, ma'rifiy, badiiy va ilmiy ommabop adabiyotlarga bo'lgan talabini qondirish ishiga o'zining salmoqli hissasini qo'shib kelmoqda. Meni Kuveytga xalqaro vasatiya markaziga taklif qilishdi. Bu markazning tashkilotchilaridan, muassislaridan biri Shayx Muhammad Sodiq hazratlari ekanlar.
Biz Rossiyada ham Vasatiya markazini tashkil qilib, Shayx hazratlaridan ijozat olib, Vasatiya hayot yo'li kitobini dasturul amal qilib oldik. U zot bu kitobni bepul tarqatdilar va sotishdi ham. Бесплатно раздавалось, там и продавалось, в общем. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zining ulkan ilmiy faoliyati, barakali mehnati bilan Markaziy Osiyoda diniy ilmiy ma'rifiy uyg'onish davrini boshlab berdi desak, mubolag'a bo'lmasa kerak. Его книги, если посмотреть, Uzodning kitoblariga qaralsa, islomiy ilmlarning deyarli barcha asosiy yo'nalishlarida kitob yozib qoldirdilar. Shayx hazratlari dinni ihyo qiluvchi mujaddid vazifasini ado etdilar. Uzod arab, turk va fors tillarida yozilgan bebaho xazinani amalda tiklab, katta miqdordagi kitoblarni kiril alifbosida taqdim etdilar. На алфавите кириллица. Bu ulug' olim islomiy ilmlarning deyarli barcha sohalariga oid 100 dan ortiq kitoblar yozib qoldirdi. 6 jilddan iborat Tafsiri Hilol, Qur'oni Karimga o'zbek tilida so'nggi asrlar davomida yozilgan 1-to'liq tafsirdir. Amma majalatuhu Shayx hazratlarining so'nggi yillarda olib borayotgan ilmiy amaliy ishlarining ko'lami har qanday olim kishini ham lol qoldiradi. Aslida bir olimga Qur'oni Karimga 6 jilddan iborat tafsir va ma'nolar tarjimasini yozishning o'zi yetib ortadi. O'zbek tilidagi bu tafsir ishonchga sazovordir. Chunki uning muallifi yetuk olimlardan sanaladi. U kishini Alloh rahmatiga olsin. Shayx Muhammad Sodiqdek zabardast, Allohning diniga, kitobiga jonkuyar olim bo'lmasa, shaxsan mening hech bir ma'no tarjimasidan ko'rmayman. Hozirda qo'lma-qo'l o'qilayotgan 39 juzdan iborat hadis va hayot silsilasi Al-Azhar shayxi Mansur Ali Nosif qalamiga mansub At-Tajul Jami' lil Usul fi Ahadisir Rasul nomli kitobining tarjimasi va sharhidir. Bundan tashqari Qur'on ilmlari, kifoya, ixtiloflar, sabablar, yechimlar, baxtiyor oila, mukammal saodat yo'li, ijtimoiy odoblar Zikr ahlidan so'rang. Sunniy aqidalar, Aqidatut Tahoviya sharhining talxisi, aqoid ilmi va unga bog'liq masalalar kabi 100 dan ortiq kitoblari nafaqat kitob javonlarimizdan, balki qalblarimizning to'ridan munosib o'rin oldi. Hizbut Tahrir shunda kuchayib ketganda, shunda bir bu kishining kitobini o'qib qoldim. Din nasihatdir degan kitobi chiqqan. Ошол Ахли Суннат ва Жамоатга биздин хас ошо Ханафи мазхабга ошо даават эткенде дагы экинчи адамды бир кандай десем акарат кылбай, аны бир жемелебей, жек көрбөй, наоборот ошол адам окуса китепти, өзүнүн катасын түшүнүп, аа, мен акыйдам туура эмес, жолум туура эмес турбайбы деп тоба кылып, ошо хак жолго келгенге ушундай кылып жазган китеби да. Ortaya koymuş olduğu eserler. O'zidan qoldirgan asarlarga qarasak, anglaymizki, bir fakultetda kerak bo'ladigan barcha darsliklarni yozgan aslida. Balki hozirgacha o'zbek yoshlari, o'zbek xalqi uni unchalik tushunmagandir, tanimagandir. Meni fikrimcha, kelajak yillarda u yana ham taniladi va ko'p o'rganiladi deb o'ylayman. Anlaşılacak diye düşünüyorum. Lamma kunna nas'aluhu Biz shayx hazratlaridan ayni paytda qanday kitob ustida ishlayotganlari haqida doim so'rab turardik. Shayx hazratlari o'z yurtidagi musulmonlar uchun eng dolzarb mavzularni tanlar edilar. Bu borada u kishida ulkan tajriba bor edi. Uzotning qalamiga mansub bu kitoblar sharq adiblarining Imom G'azzoliy, Shayx Yusuf Qarzoviy va shu kabi boshqa musulmon ulamolarning kitoblari kabi
go'zal, ilg'or va mo'tadil tushunchalarni o'z ichiga olgan edi. Shayx hazratlari xususan yoshlar uchun ana shunday mavzudagi kitoblarni tanlar edi. Bir safar siz bu kitoblarni faqat o'zbek tilida chop qilasizmi deb so'rasam, men ularni rus tiliga ham tarjima qilib chop etaman. Toki ulardan sobiq ittifoqdagi barcha musulmon yoshlar ham foydalansin. Rossiyadagi boshqa respublikalarga ham yetib borsin deb javob berdi. Ana shu jumhuriyatlardan Checheniston, Dog'iston, Tatariston, Ingushetiya va boshqa yurtlarda bo'lganimda bu tarjimalarni aynan rus tiliga tarjima qilingan kitoblarni yoshlar orasida keng tarqalganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bugunga qadar Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamiga mansub 100 dan ortiq kitob chop qilingan bo'lsa, ustozning o'zi ta'lif etgan va bevosita rahbarlik qilgan asarlarning jami soni 200 ga yaqinlashadi. Shubhasiz, bu ulkan ilmiy meros xulusun niyat bilan qilingan ko'p yillik mashaqqatli mehnat uchun Alloh taolo ato etgan barokatning mevasidir. Shayx hazratlari o'zining rejasi bo'yicha bir kunda palancha narsa yozish kerak degan rejasi bor edi. Shunga oshmay amal qilar edilar. Aytgan rejasidan kamib qolsa, ikkinchi kuni xuddi namozni qazosini o'qib qo'yganda shingari haligi yozilmay qolgan narsani yozib yetkazib qo'yardilar. Shayx hazratni oxirgi stolida yozayotgan qolgan kitobini nomi Qazayi qadar. ...2015-yilning bahori har doimgidek o'zgacha bir tarovat bilan keldi. Biroq bu bahor osmonini tez orada qora bulutlar qopladi. Bahorning dastlabki kunlarida fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining vafoti haqida xabar tarqaldi. Oxirgi kunlari holatlari hazratni juda yaxshi edi. Chiqinaqa tushkunlikka tushib qolish yo bir ona xomushlik holatlari yo'q edi. O'yin har doimgidek ko'p bo'lmadi. 1.5 soatga bormadi o'sha kunda o'yinimiz. Hazrat birpasdan olaman deb o'tirdilar. Endi ketamiz dedilar. Shu bilan turib hazratimiz chiqib ketdilar. Yugurib chiqib mashinaga chiqdi. Oradan 6-7 minutmakan o'tdi. Bunaqa ko'p qolmasdilar-da, juda ham tez chiqib kelardilar. Pastga qarab, o'sha sport zaliga, yechinish xonasiga qarab yurdim. Ishini taqillatsam jim, hazrat desam jim, hech qanaqa ovoz chiqmadi. Keyin shu bilan eshik sal ochsam. Ishxonadan qaytish jarayonida, qaytib ketayotganimda shunaqa telefon bo'lib, hazrat mazalari bo'lmayapti degan xabar keldi. Ya'ni hazratni mazalari bo'lmadi degan holat bo'lmagan shu paytgacha. Bu gapni eshitganimda ko'nglimdan baribir o'sha fikr o'tdi. Lekin unaqa bo'lmasa kerak deb o'sha fikrni o'zimdan yiroq qilishga harakat qildim. Va tezlik bilan mana shu Islom universitetini sport majmuasiga qarab yo'l oldim. Yetib borganimda hazrat vafot qilgan ekanlar. Internetni ochib, nimadir bir narsa kerak edi qidirayotganimda hazrat tarjimai hollari chiqib qoldi. Shunda tug'ilgan kunlari yozilgan. Ko'rdimda 60 kirar ekanlar deb singillariga aytdim. Ha, akam bu yil 60 kiradilar deb payg'ambarga shu yetib qoldilar dedi. Shu o'rtada suhbatimizdan 1 soat yoki 1.5 soatlar vaqt o'tdi-da, keyin bizga telefon bo'ldi. Shunaqa hazrat vafot etib qoldilar deb. Juda aytish qiyin gap bo'yindi.
Şu ahirge uçuraşığımda nimigadir körgüm geldi. Hücrege şimdi kütarılsam İslam Üniversitesi'nin talebelerine ders ettikken iken. İşte hem oradan turdu biz bu haneye girdik. O şeyde biraz gepleştik. O şey görüşüm oldu. Ben kendimde yürüdük. Bu musibette haber eşitildi. Başımdan bir bakır soğuk su kuyuvargen deyip oldu. Mümin Müslümanların hayatı da mühim bulgen bir ha icabi, ha salbi vakıya vücutka keledigen bulsa elbette birinci navbette Şeyh Hazretleri bunga kalkan buladı. Degen fikir bilen xotirjam edik. Shu xotirjamligimiz aslo izhor qilmasdik. O'zimizdan gap bor. Oldingda vaqqan suvni qadri yo'q degan. Afsuski shunday odam. Shunday odam bizlar bilan birga bo'lgan ekan. Bir umr menga siz hayotim uchun dinimizda asosiy rahnamo bo'lib qoldingiz. Oxirgi so'zim bu yurt sizga o'xshagan zotlarni yuzlab chiqarsin degan umid qilaman. Bir olim odam bilan o'tirib suhbat qilishingiz o'zi ibodat. Biz shu ibodatdan benasib qoldik. Kitoblarini olsam shunday ko'zimning oldiga keladilar. Haqlariga duo qilib, o'qib, xalqqa yetkazyapmanki, shuni savobi shayxga yetib, ruhlari shod bo'lsin. Agar shu zotga shogird degan tushunchaga loyiq bo'lgan bo'lsak, Alloh taolani so'raymiz, bersin. Biz uchun katta baxt. Men bu mash'um xabarni eshitganimda qalbim bilan ma'naviy otamdan ayrilib qolganimni his qildim. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari vafot etganlarida ikki marta qayg'ulandim. Birinchisi shaxsiy, oilaviy munosabatim bo'lgani uchun. U kishini o'z tug'ishgan aka-ukamdek ko'rganim uchun. Ikkinchisi uyushmamiz duch kelgan og'ir judolik uchun qayg'urdim. Muhammad Sodiq hazratlarining yo'qligini shunaqa baholaymanki, go'yoki bir odam emas, bir olam yo'qoldi.
Shayx Sa'di, Shayrozi hazratlarining go'zal bir ifodalari bor. Shunday yashaginki, vafot etganingda odamlar bir quyosh botdi, bir yulduz so'ndi deb seni eslaganda Alloh rahmat qilsin deb eslasinlar. Muhammad Sodiq hazratlari ham ana shunday orqasidan uni jamoat bir quyosh botdi, bir yulduz so'ndi deb hasrat, sevgi va mehr muhabbat bilan eslashmoqda. Yod etiyorlar. Ummat u zotni yo'qotgani yo'q. U zot o'z kitoblarida, fikrlarida, shogirdlarida, vaz irshodlarida yashamoqdalar. U zot bizni isloq qildilar. Biz avvalgidan yaxshiroq darajaga ko'tarildik. Bu kishini qadrini bilib, shaxsiyat bilan oshno bo'lib, osorini o'qishsin. Va bu osorga amal qilib, saodati dunyo va oxiratni qo'lga keltirsin. Birinchi navbatda yoshlarga qahramonlar kerak. Ular kimdandir o'rnak olishi, kimgadir ergashishi kerak. U zot musulmon yoshlar o'rnak olishi kerak bo'lgan ana shu qahramon bo'ldilar. Hazrat borida men aytardim, Xudo xolasi qo'limizdan kelgancha mana sizning kitobingizni ko'p tarqatishga harakat qilaman desam, eng katta savob ish shu derdi. Hozir Checheniston Respublikasi qay darajada gullab-yashnab ketdi. Diniy sohada, iqtisodiyot sohasida va hokazo. Dar haqiqat bu barakotlar fazilatli Shayx Muhammad Sodiq hazratlari bilan chambarchas bog'liqdir. Bu inson musulmon aholining aksar qismi istiqomat qilgan sobiq Sovet respublikalarida islomiy qadriyatlar tiklanishining me'mori bo'ldilar. Mening fikrimcha, Imom Buxoriy qanday xizmat qilgan bo'lsa, Imom Maturidiy qanday xizmat qilgan bo'lsa, Naqshband hazratlari qanday xizmat qilgan bo'lsalar, Muhammad Sodiq hazratlari o'sha zanjirning bir halqasi bo'lib, ular qanday yo'ldan yurgan bo'lsalar, u kishi ham ayni shu yo'ldan yurdilar. Bir yo'l xaritamiz bor, bir namunamiz bor. Ismi Muhammad Sodiq. Endi biz yangi Muhammad Sodiqlarni yetishtirish uchun g'ayrat qilishimiz kerak. Kun, hafta, oylar o'tgan sari hazratga o'ta muhtoj ekanligimizni his qilib boryapman. Men shayx hazratlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni to'liq sunnatlarini ko'rdim. Sunnatni qanday hayotga tatbiq etilishini jonli holatda guvohi bo'ldim. Umid qilaman, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning eng sevikli merosxo'rlaridan biri, ummatlaridan biri ustozim shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bo'ladilar. فالآن ما ترك حجة لمن لا لمن يريد Hozirda dinni o'rganadigan insonga Shayx Muhammad Sodiq hech qanday bahona qoldirmadi. Yoshlarga shuni nasihat qilamanki, ular shayxning kitoblaridan hamda shogirdlaridan foydalanib qolishsin. Shuningdek, Alloh rahmatiga olsin, shayxning shogirdlariga ham nasihat qilaman. Shayxning shogirdlari Mashaalloh juda ko'p. Shayxning barcha shogirdlari yonma-yon bir safda turishlari hamda bitta maqsad ostida jam bo'lishlari lozim. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning ko'zlagan maqsadi shogirdlari yordamida butun yer yuzi bo'ylab mag'ribdan mashriqqacha tarqaladi. Ana o'sha shogirdlar dars berishda, ta'limda, pand va nasihatda, dars halqalarida hamda har bir ishlarida birlashishlari va yelkama-yelka turishlari, bir-birini hurmat qilishlari lozim. Toki o'zaro tarqoqlik yuzaga kelmasdan, ushbu ulug' shayxning o'ziga xos markazi tashkil topsin. Xuddi ota olamdan o'tsa, farzandlari birlashishlari lozim bo'lganidek. Fa inna min al-wajibi al-abna an yakunu muttahidin. Bu ulug' murabbiy, muxlis, fazilatli olimning qadrini bilgan barcha insonlarga, shogirdlariga, qavm qarindoshlariga, yaqinlariga, yurtdoshlariga u kishining haqqini ado qilishlari vojibdir. U kishining porloq xotirasini abadiylashtirish uchun u kishining nomiga universitet va boshqa ta'lim muassasalari tashkil qilish, masjid, madrasalar bino qilish, u kishining xotirasiga bag'ishlangan tadbirlarni muntazam ravishda tashkil qilib turish kerak. Inshaalloh bu narsa u kishining yo'lini tanlagan boshqa olimlarga yo'l ko'rsatuvchi mash'ala o'rnak bo'ladi. Islomning bayroqdoridir o'zbeklar. Islomning sanjoqdoridir. Bu bayroqni yana qayta qo'lga oling. O'sha shonli yo'ldan yana yuring.
insoniyatga buyuk xizmat qilish eshiklarini qaytadan ochinglar. Bobolaringiz kabi Muhammad Sodiq hazratlari ham shunday qildi. Bu zot yangi bir uslubni o'rtaga qo'ydi. Muhammad Sodiq hazratlarining bu uslublari faqat O'zbekiston yoki faqat O'rta Osiyo emas, balki butun islom dunyosi asosida yechim bo'ladigan uslubdir. Ammo bunday uslubni mustahkam irodaga ega bo'lgan yetuk siyosiy arbobgina harakatga keltira oladi. Kim bu uslubni yo'lga qo'ya olsa, kelajakning ham lideridir. Kelajakning ham lideridir. Yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev nutqlarining birida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nafaqat yurtimizda, balki butun islom olamida tan olingan olim edi deganda ayni haqiqatni aytgan edilar. Eng og'ir yillari O'rta Osiyo Qozog'iston diniy idora rahbari bo'lganlari bu tarixi ko'p jamoalatni oldini olgan odamlar. Men o'zim ham ko'p suhbatlarda bo'lgan. Ko'p narsa aytadilarki, kitob o'qimagan odamni ruhi ham, tarbiyasi ham bo'lmaydi. Hozir vaqt soat keldi. O'zlari yerlarga qadam qo'yganlar, ko'p niyat qilganlar ekan, men ko'p eshitdim. Shuni tez, sifatli va juda sahobatli qilib qursak, nur ustiga nur. Shayx hazratlari oilada ham barchaga ibrat va namuna edilar. Mehribon ota, talabchan ustoz edilar. Padari buzurgvorlari Muhammad Yusuf otadek, qolaversa islom olamida o'tgan ulug' ustozlar singari farzandlar tarbiyasiga alohida e'tibor qaratgan edilar. O'g'illari Ismoil Muhammad Sodiq padari buzurgvorning ishlarini davom ettirib, Hilol nashr matbaa nashriyotiga boshchilik qilmoqda. Ayni paytda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomidagi Jome masjidda imom xatiblik vazifasida xizmat qilib kelmoqda. Farzandi arjumandlari Odinaxon Muhammad Sodiq ham ilm yo'lida ota izidan borib, Qur'on ta'limi hamda kitoblar ta'lif etish bilan band. Ayni paytda Odinaxon Muslimat.uz sayti hamda Bintu Sodiq ma'rifiy kanallari orqali diniy ma'rifat tarqatish yo'lida ko'p xayrli ishlarni amalga oshirmoqda. Kichik qizlari Aminaxon esa jamiyatimiz ayol qizlariga ilm tarqatish yo'lida opasiga ko'mak berib kelmoqda. Ot o'rnini toy bosar deganlaridek, Shayx hazratlarining barcha farzandlari otalariga munosib ravishda dinga, xalqqa, vatanga xizmat qilishmoqda. Thank you.
Xalq ana shu buyuk xalq erishgan yutuqni rivojlantiradigan, undan ham ko'kka ko'taradigan, hammaga faxr bo'ladigan yoshlarni tarbiyalash kerak. Imom Tirmiziy, Imom Zamaxshariy, Beruniy, Farobiy, Ibn Sino va boshqalar kabi ulug'lar biz yurtimizdan yana chiqishi kerak. Bir marta shunday ulug'larni tarbiyalagan xalq ikkinchi marta tarbiyalashi oson. Buni hamma tushunib yetishi kerak.